Toza европейский Honda Jazz nebesniy svet bilan 1.4 benzinoviy motorda chorniy salon, Jabra va Twix diskalarda xrustalniy farlari bilan, ya'ni prozrachniy ham bo'ladi. Ristalniy eng qimmat Xitoy stopi, kepkalari qaralgan mashinani vidlari, narx ham premium senada chiqdi $9500 ga. Mana bunday mashina. Qarang. Jildizlik, yubkalari qaralgan Twix diskalar, chorniy salon va европейский deb aytdi egasi. 9,5 ming narxini kelishasiz. Turayni elektropaket, ichki salonlari, multirulli, pistoq rul, Android monitor, avtomat korobka, pechka, klimat kontrol, knopkalik va 209 ming probeg. Probeglari ham oz. Tonirovkalarini qoldirar ekan, bermas ekan. Mashinani qarang. Bugun 8-yanvar LED farlari bilan tumankalari ham kisinonlarida va narxini kelishamiz.